Muborak Ramazon oyida judayam mazali va to'yimli bo'lgan ko'k piyozdan go'shtli nonlarni tayyorlaymiz. Ishoning, ham oson, judayam mazali bo'ladi. Idishimizga bir dona tuxum, 1 choy qoshiq tuz, shakar va 30 ml yog', iliq sutni va drojjani qo'shib yaxshilab aralashtiramiz. Unni solib, xamir qorishni boshlaymiz. Yumshoqqina xamir bo'ladi, 15-20 daqiqada tinib chiqadi. Qiyma va bir dona piyoz, ko'k piyoz va ukropni solib, tuz, приправа larni solib, ozgina yog' ham sovordim, yaxshilab massamizni aralashtiramiz. Xamirimiz bir pasda tinib chiqadi, 4 zo'laga bo'lib, shunaqa qilib mayin dumaloq qilib ochib olamiz. Chetlariga qiymamizni shunaqa aylantirib chiqamiz va o'rtasini teshib olamiz. Va xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib tugib chiqamiz. Tayyorlanishi ortiqcha vaqtingizni olmaydigan, to'yimli, saharli va iftorlida judayam asqotadi. Ustiga tuxumni sarig'ini surtib, 180 gradusda pishirib olamiz. Judayam mazali chiqdi, qizlar. Usti qip-qizil bo'lguncha turdi. Albatta bu videoni yaqiningizga yuborib qo'ying yoki videoni Ramazon oyi uchun saqlab qo'ying.